Hozir qarang, qarang, qarang Davrik. Men sizga qo'shiq aytaman. Agar qo'shiqni davom ettira olsangiz, ikki kuplet bo'lsa ham davom ettira olsangiz, xonamni o'zida orqa salto otib beraman. Xonamni o'zida orqa salto otib beraman. Davaymi? Bosing. Davaymi? Lekin Ha. O'zbekcha qo'shiq lekin. Mana ikki kuplet aytaman, ikki kuplet siz aytasiz. Agar bilsangiz. Davrik, eshiting. Qani. Bor ashilarga bor agar sevsa seni. Men boshlay. Siz agar oxirigacha aytib bersangiz ashini. Ashi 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 shevada aytib bersangiz salto otaman, davay. Yo, men o'sha yerda aytaman. Ayt, harakat qilib ko'ring. Bo'ldi, bo'ldi, mana. Bor ashulaga bor agar sevsa seni. Yog'inamaydi keyin. Bilmas ekansiz-ku yog'ini ham. Aytdim, o. Bekor aytdim-da. Ammo hozir Ay! Voy, ketdim! Ketdim! Voy! Voy, o'lib qoldim men. Boryapman. Keling Ayzin. Men shuning uchun keldim. Voy, Nuruning ko'tar. xaroskoli keldi. Voy, meni u Endi hapsga qayerqa? Bilmayman. Ayzinga qo'shiq ayttiramiz. Ayta olsa, davomini, davomini ayta olsa, davay, bitta salto xonada. Anjanli bolani gapi gap. Da Ayzin, ma keling. Hammadan nari, qali qani go'zali, o'zidan o'zi asalim, yana bilmadim. Eshit bu hit narsani, eshit Bayram bu hit davom narsani. etadi. Ey, Ko'chaga chiqsam taksi yo'q. Qo'shig'im bormi hali Ruh yo'q. yetmadi Qizlar, yangilagan. bolalar hamma yo'q. Kayfiyat bo'ladi choq, короче. Aytdi mana, endi salto oting. To'g'risini ayting, streamda ko'rdingizmi, ko'rmadingizmi bu joyini? Yo'q, yo'q, yo'q. Voy! Voy, ichim gumburlayapti meni, ichim gumburlayapti chat hozir. Voy, sakrasam, sakrasam qo'lim tegadi chat, sakrasam qo'lim tegadi, nima qilay? Ham ketdi-da. 2-3 kun stream bo'lmaydi-da. Bekor aytdim deymanda. Voy, onasini emsin. Voy, malades. Yaqin yomon tushdi lekin. Yana bir martam enasini anjarlik ikkita. To'xtang, ko'rib olay. Voy, ikkita otaman deyapti. U Ovoz chiqmay qoldi oxiri. ovoz chiqmay qoldi, yiqilib tushdi to'chna.